Avvallari qanday xush edi damlar, dilni og'ritmasdi tashvishu g'amlar. Bugun doril omon zamon va lekin yashashni unutib qo'ydik odamlar. Oqibat or edi, vijdon bor edi, yaqinlarni yo'qlash iftixor edi, do'stlar bir-biridan xabardor edi. Yashashni unutib qo'ydik odamlar. Bugun dunyo ahli chiqmoqchi oyga, bizning holimizni kim uzar poyga, o'lib tirilamiz yaxshiroq joyga, yashashni unutib qo'ydik odamlar. Avvalgi qo'shiqlar navosi tingan, odamlarda oddiylik ruhi singan, qonimizga boylik vasvasi singan, yashashni unutib qo'ydik odamlar. Tirikchilik bo'lib qolgan dardimiz, hali u hali bu bitmas gardimiz, pul bilan o'lchanar hatto qadrimiz, yashashni unutib qo'ydik odamlar. Yelamiz, nishonsiz o'qqa o'xshaymiz, taqriban maqsadi yo'qqa o'xshaymiz. Ayting, o'zimiz uchun qachon yashaymiz? Yashashni unutib qo'ydik odamlar. Axir Xudo chizgay taqdir yo'lini, birdik qabul qiling yomg'ir do'lini, eslang Xoqon Iskandarning qo'lini, yashashni unutib qo'ydik odamlar.